bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Hey, how are you? Long slab and the game show, but it's on the quadrant. Bugun slab and hard on the Kutali Roblox or in Noinimus, Bugun or Mamergalita, Alpinisler Bolamas, Alpinisler Roldamas, Dolis the Manchu Tipalic Larga, Manchu Nibas Group Larga, Manchu Minora Larga, Brinch Bullip, Chicha Harakat Kuramas, all Mamergalita. Do'stlar, Alpinist Climb Race Simulator o'yin nomi. Bugun clicker o'yinini o'ynaymiz. Kim birinchi bo'lib birinchilikni qo'lga kiritar ekan, mana shu Nibas Group'larga chiqishga harakat qilamiz. Bo'lmasam, hamma narsani unutgan holatda videoga like tugmasini bosib qo'yasizlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna tugmasini ham bosib qo'yinglar. Biz birinchi bo'lib hozir tekin narsalarni hammasini olamiz. Bo'ldi. Bu avto clicker, 2x, davay. Bo'lmasam boshladik bo'lmasam videoda kim birinchilikni qo'lga kiritarkan kommentariyada yozib qoldiringlar oxirigacha kim birinchi bo'lib ko'proq narsaga ega bo'lar ekan 242 hozircha kuchimiz bu kuch bilan hozir nup davay ketdik nupni adolatib qo'laman bemalol go avto gonki yaxshi men birinchi Avtogonki, avtopoyez. Bo'ldi, mana klikerni yoqib qo'ydim. 276 kuchimiz. Yaxshi, perchatka oldim qanaqadir. Ani bu 700 gacha chiqa olaman ekan. Tak, bitta pet ochib ko'ramiz. Yaxshi, najmiti zaklit. Hop, qancha berar ekan bu? Mitim. Tomis, pitomsilarni ko'ramiz. Rubber berar ekan. Bo'ldi. Yarim bo'lsa mi? Men qilyapmanmikan deyapman. Voy, kuchayamiz. Perchatki. Olchit podarki. Yaxshi. Klik. Yaxshi, kuchayib davom etamiz do'stlar. Meni rajdeniya. Hammasini 700 qolib qilamiz. 700 bilan ikkinchi alpinistni yutishga harakat ko'ramiz. 700 ga ozgina qoldi. Sen Zafar necha bo'lding sen? Aytdingmi? O'z. Ketdik. Alpinistni yutishga harakat qilamiz. Davay, bratchka. Uy, tezlashib ketdi. Tezlashib ketdi alpinist. O'tib ketamiz. Yaxshi, o'tib ketdim. O'tib ketdim-ku men. Sen ham o'tib ketding. Do'stlar, yangi perchatka berdi, yashil perchatka 710 8 ta pobedamiz bor. Yana bitta pet ochib ko'rishga harakat qilamiz. Redki berdi, redki. Tomsi. Qancha berar ekan bu Pauk Bruto? Voy. 750, keyingisi 4.5. Voy. 4.5. Pobeda. Spinni ham ochib ko'ramiz. Tekin spin. Balki biror narsa berib qolar. 5% lik bir narsa beryapti, do'stlar. 5% ni? A, yo'q, 5% lidan o'tib ketdi. Yo, o'tib ketdimi? Bilmayman, nimadir berdi. 1k bo'lib qopti. Bunga 4.5k kerak ekan. Men ninja bilan o'xshaman, ninja. Ninja? Ninja. Do'stlar, bo'lmasam kubok yig'ishga harakat qilamiz. Tezroq. Uy, chiqishini, chelak pau ko'p ketdim men, Sayin Zafar. Men rebit qilaman. Debitqa alpinistni ko'proq yutib, ko'proq spin olishga harakat qilamiz. Voy, mening perchatkim. Uy, to'xtab qoldi o'rtada. 13 25 pobeda olamiz va bitta pet ochib ko'ramiz keyin. Rut 95. Juda ham sekin harakat qilyapmiz. Ketdik 5 pobeda 5 ta anodan 2 ta ochib ko'ramiz. Legendarni koshka tushdi. Редкий. Легендарный кошка? А, 10% экономик. Вот пассион. Ничего берет. Кошка. Бриаром берерген. Сейчас 208. Менімче, оны нымасы ям бар, менімче. Нымасы бар, білмадым кү. Лекен бір насасы бар. Ниче, 6.5? Na, okay. 6.5 bo'lib ketdingmi? Kuching 6.5.
Sen Muzaffer menin 3 var var. Küçeyip gitti. Kandaya kalıp. Ben şimdi yıkamaz. Ekstremge. 15 kereyken. Gettik bu masam ninja. Sordum da. Şimdi o son iken. Ninja'nın küçük hareketlerimiz ninja. Çet başka ninja. Ninja alıp gittim. Hani. Oha kop gitti. Kop gittim dostlar kop gittim. Şimdi hoş gittim ki. Hoş gittin beni. Hay başkattan. Мен азгина. Мен азгина нимадыр жетишмейапты менге. Низа, низа черепашка. Тезрак басыш керек, тезрак басыш керек. Бас деппен мен бар күчүмдү басыптым. Аз күч көрөсүң күчүмдү. А, достор, 4.5 кай экен, мен 2.5 кай деп ойлопман. 4.5 кай керек экен. Боку 5. Oldu. Şimdi yor oranı. Saydın sefer neçe seninki? Mavi neçe? 12! Yo ma yo! Şimdi Nizan ötem. Yo ma yo! Yo ma yo! Çeyip gitti. Oğlum ki çeyip gitti. İki bari bari aşık gitti benden. Sen de yakılıp bu derece gitti. Ne rebit kılaman? Ne rebit kılasan iyi. Terek rock. Tez rock, tez rock. Hafta gün ki. Davay Nizan öyle. Davay davay. Nizan'ı iyice yutamız. Çünkü bizge 5 kalik pitomis verdi. 25. Haroş. Evet bunu hazır. Haroş hafta gonki. Bir nasalar böyle yaptı. Bir nasalar böyle yaptı. Hafta gonkini uçur koş gerek. Hafta gonkini uçur koş gerek. Oh! Tepege asılın. Asılın asılın asılın. Kördüm kaytık asıl etken edin. Valla bir tıklamız ve 103 tage 25'lik. Ekstrem fire dur. Yiyeceksin kaz. 25'lik ipi çizgi. Davay. Regendarni. Davay redki. Hamasını açamız. Oh. Hani indi. Hani indi. Endi kuruş gerek. Pitomistler. Andesen. Yangi lokatsiya da mazza qilyapman. Yangi lokatsiya ko'rdingmi sen? Ha, yangi lokatsiya. Aldama. Oho, bitta qanaqa. Aldama, yangi lokatsiya ko'rib ketdingmi? Ha, boshlanmishmi? Ha, boshlan. Ha, 15 ga kerak ekan bizga. Ozgina qoldi 15 ga ham saydim zafar. Ha? Nechga sen aqing? Revit klepman hazır. Revit? Tak, Revit'ke. Revit'ke hala kub borku menge hala? Dostlar? Ben işte Revit. Hala Revit'im yok menin. Gittik. Tümni Ritzer'ni yutuşke hareket namaz. Oğurge anı o. Bos. 45 gereken. Haşı. 35 yıl koreyce. Hayat Muzaffer hoş bir kengi lokatsiya götüp gitti dostlar. Bizge hama kengi lokatsiya açıldı. Ve kettik biz ham. 31 ka. Mana ozgina qopdi unga yetishimizga. Yaqinda 1 kadan beraman. Bitta o mesajchi bu yaqinda top liderda bo'laman, milliard desang. 100 ka kerak ekan bu yerda. Bitta tyomniy ritsar, bitta tyomniy ritsarni, tyomniy ninzani yutamizda 100 ka, 100 ta kubokka bitta qani ochib ko'ramiz. Bitta yaytsa ochib ko'ramiz. Pitomis ochib ko'ramiz. Pitomis. Davay yana bitta. Bemalol o'tib ketaman saydim safardan. Ozgina qol. Men kuchim bilmaysiz hozir. Al kuchim bilmaysiz. Qancha kuching? Fiskalikdan davay ketdi. Yaxshi, необычный. Необычный? Меня сейчас он команд. Необычный вас. Ничего, кучи. 91. Ё-моё, спин. Кімде 91 депс? Кімде 91. Кім 91 депс? Кімде? 100 миллион? 100 миллион деп, 10 миллион?
Tak. Bir milyon bulaydı. Dostlar kim yüktat de bolistar. Min üçe saydın zafarını küçük köpek etti. 131 milyon. Rubeşke. Rebitke min de hali yok. Kanaka bir rebitke oyun. Oo men. Salam kovboy. Kovboy salam. Dostlar kenge kenge lokasiyadagi nup nup bilan uchamiz. Nup bilan tepaga chiqishga harakat qilib ko'ramiz minoralar. Yo, kokos yuska. Yaxshi perrajdeniya. Ой, кетті бері әрі дейін. Бір орган бүгін, ал бір бөлі әрі дейін. Дейін, ә. Бері әрі дейін, ә. Ла қазір сайдың зафардан. Кетамыз. Менге бір кәдем бер әлі. Бері күткәнді түзі? О, 535, Бехрус кейін. Достар, обынатшымыз әкен. Баш кетішке қаракет ұлағызды. Мәне сіләрге деп келді. Сайдың зафар бері әрі дейін еңі нешті? Мен не емшті? Құсла перераж дейінен не ем? Екі тәмәс, үлкішті. Мен не емшті? Ребит құлдың мән? Ребит құл. Ача! Ең күчілі. Ең күчілі. Бүйт күнім бір өркен. Менге еті ол өркен, яқынды. Экстремальный, 10 миллион. Құшыларымызды қансыз? Қаныз ал? Kuchlarimiz juda ham kuchli. Kuchlarimiz juda ham kuchli. Do'stlar. Ikkinamizdir-a? Kim? Yangi perrajdeniga qancha kerak ekan? 140. Akras. Davay ketdik, bitta yutamiz-da buni. Mezachi kapoy dit. Bosko boy doin. Avitam. Bosko boyga hali kuchimiz yetmaydi, tezroq. Tezroq, tezroq, tezroq. Voy, voy, voy. Мен дүниедегі ең күшті альпинист болмын. Тезді 10к, 125к тезді жығып қоямыз қазір. Давай. 5к, 125к, еңгісі 475к, еңгісі 10 миллион. Питомица 12 берен. 12к. 12. Хорош. Бехрус кинг. А, оян перерождение қылды. Хазыр күчік әмәйіп кетті мен үші оны. 673-ка. Сайдыңыз бар. 673-ка болып кетті. Достар, анча орқадамыз. Лекен, яқшы от кенін чопады. Білесілер, бірдәніге қазды дұр саты өт кетші мүмкін. Яқшы от кенін чопа. Так, күнлік. Күнлік нәрселерді оқып қоямыз. Кеттік. Кабойды. Кабой. I am кабой. Аз ревит, ревитлерді ағаз ошамын сізді. Автокликер. Ревитім расы көп дәрі дәрі? 160. Давай 100к, айоқ, 100к емес. Дәрі қарай, күшін өшіні? Ха? Күшін өшіні? 130 өкетті. Хорош! Нешті әпері перераж дейін? 8-ті. Ой, менде 6-ті. Достар, біздің ақыламыз айтайын мұ қалдыр? Кабойыны үйта деген күші топлиімізді полный гонка қыламыз. Полный гонка қып, қалдыр кубукларымы жүдейім көп айып етеді. 125, 128, 130 кеттік. Кабойыды үйтамыз. Үй ғонталікке қарекет. Жұм ұшынам. Дубай. Жоқшы. Шықшымы қанайынлар тепәлікке. 500. 500 кәге давай кетті бітті. Пет. Операция қолыңызды. Эпический. Хорош. Мен сәл жаныға доменіске кітам әмен. Хорош. Доменіске кітам. Таклик. Ең ақырға не түш керек, е? 170к. Кәрім кә. Так, үшті ашамыз. Редки код. Айлы. Білмейміз. Шашылмейміз, достар. Ең қызығы шашылмейміз. 666к. Бүгі тұқыламыз. Етісті болды. Бай! Достар, кім үйтеді? Коментарияда өз сүкірлерің ауыз қолдарыңлар. Лекен қолдайдыңыз, оғырғы 5 шанс.
Keyingi lokatsiyaga o'tib ketdingmi? Qaytib o'tadi 10 million bu-ku buni. Qanasan? Ketdim. O'kir. 3 million. Oh my god. Aa, do'stlar. Do'stlar kuchayib ketsangiz. O'g'lim kuchayib ketdi, o'g'limga yetib olish qiyin endi. Aytdim ko'r men, boshim behro kingni, zebehro kingni oshib ketdim. Перерождение қылды, онсы оша алмастың. Бехрус кейінгі қанчы перерождение? Мәдім не істеге? Бехрус кейінгі 13 перерождение. Әліш көрәс мен көп перерождение болшыны. 11 тәмісізді? Азыр, аз менде нешті болар кен көрәміз. Менде нешті ол перерождение? Болшы мүмкін. Азыр, аз көрәміз. Қош достылар, қалдырча 241 күчіміз бар, сайдымыз бар, нешті күчің сені? 9 миллион! Йо-майо! Перерождение қыламыз. Перерождениеде гәп көп. Гәп көп мүді иманды перерождениеде. Спин қыламыз ең аптам. Текен спин. Қанақы өтік еттің, сайдымыз бар сен? Босна, көрел пустынені өлдіреп мән? Йоқ, е? Ох! Do'stlar, oxirgi Titan Zafar oxirgi anodan ham o'tib ketdi. Kingiz lokatsiyaga o'tib ketdi. Kuchay ketdi. Voy do'stlar, biz qachon yetib boramiz yoqqa? Epicheski. 75 million. 25 million. Voy. Endi kuchni ko'paytiramiz biz. Kuchni ko'paytirishimiz kerak. Biz ham 10 million, 5 million 5 millionlarga. Эпический. Эң күчлі. Сайын Зафар, эң күчлі аноин нечі? Эң күчлі питомисі. Эң күчлісі менде Боко Бо 5, 12. 12? Менде че? 508. 5 менде қалы. 508, 5 менде. 5 миллион. Нечі миллион сенде? Do'stlar, 10 million harakat qilamiz. Hozir 10 million bilan Karol Pustinini yutamiz va keyingi lokatsiyaga Said Muzaffarning oldiga, o'g'limning oldiga boramiz. Kim Said Muzaffarga yutadi degan bo'lsa, hammasi to'g'ri topibdi. Bu safar Said Muzaffarning omadi keldi. Do'stlar, ko'pchilik nima deydi, dushman do'stlikni qabul qilib qo'ying deb rosa yozyapsizlar. Ana do'stlarim to'lib qolgan, o'shaning uchun sizlarning do'stliklaringizni qabul qila olmayapman. O'shaning uchun uzr so'rayman. Kirmaganlarni sekin-sekin kamaytirib, xudo xolasa sizlarni ham sizlar bilan ham do'stliklaringizni qabul qilib qo'yaman. Kirmayotganlar, ya'ni kam kirayotganlar o'yinga o'shalarni udaytib qo'yaman. O'shalarni udayt qilib sizlarni qo'shib qo'yaman. Xudo xolasa yaqin kunlarda Turkiyadan berarkanda bunga. Bo'ldi, buni ham yutdik. Karol Pustinini ham yutdik va biz keyingi lokatsiyadamiz. Arush. Bitta 25 million kerak dedi. 25 million. Йо-ма-йо! Перерождение. Перерождением күчейіп кеттік өт. Уай, кокос. Шын легко дейсерім 11 миллионды. 11 миллион деп мен, 25 миллионды. Қиын көн. Бір сау дегдім, жүні. Битомис 15 кай екен. 25 миллион тезді еғамыз. Тезді. Айтан, әпсіп кетсен. Эпиет ашмастан фақат перерождение қылесан кө. Достар, 25 миллион ба министр доктын қоз ютшке қаракет көрамыз. Айтан біз, бұл петтарды. Ай, беттен ма? Ана ұчы көрече. Ой, бұл... Легендарды 5% де, рахмат. Редке, рахмат. Бош қаттан. Легендарды. Гу-гу-гу-гу-гу. Достар, мистер док білян. Тепәлікке чықшы, ой, ұшы ұзақлашып кетті, небәс күріпларам қаттылаш епті. 15 кәдан берәркен, бітті үйткенімізге. Мені 100 кәдан берәр, дәді? Нұмы 100 кә? Йоқ, кубік. 75 миллион проблема бермейді. 100 мінгі тә кубік кеғамыз. Бапет ашамызлар бұл. 100 мінгі? Йоқ, 375 мінгі? 50 кәй екен. Бұпты, қазір бұл ақырғы гонкамыз.
tepalikka alpinistlik chiqish bo'yicha va shundan keyin betoch ko'ramiz sizlar bilan. Viti. Ol, ketdik betochamiz. 175. Men 35 bilan yuraman. Nega deng? Nega? Tezroq pobeda olish uchun da. U da 25 kerak bu. Tezroq olish uchun. Obichni. Obichni. Sniga viklar tushyapti faqat menga. Ne obichni bo'ldi. Qolganiga perrajdeni qilamiz. Yo'q, perrajdeni yetmas ekan. Do'stlar, pitomislarimizning qancha beradi? 27 berar ekan. Uuu, yo'mayu. Akkingiz ketdi 75 million. Tarimiz ofarni ko'rayapti. Anda 1 milliard keladi, endi ko'rinadi. 1 milliard kerak. Bir xil ketyapmiz, xudo xohlasa, Tarimiz ofar bilan, lekin uni tezlik. To'xtang. Ani, men bu bilan uspa, mana tekan. Nechi beradi endi X2 qilganimcha? 30 million beradi. Nima bu? Bu, ya 300 million. Eng ko'p berish deyni Tarimiz ofar 119 ta ekan. 9-ga qal ancha emas. Diyam ko'p. Lekin sanchi pobedlarga yeta olaman, dedi pobed. A yo'q, o'g'lim, adashdik. 75 kalik ana ochib ko'ramiz. Bet. 75 kalik ochishga harakat qilaman. Bo'ldi, chiqmadi. Chiqmadi bizga, hech narsa chiqmadi. Hech narsa chiqmadi. O'shaning uchun perrajdeniya qilamiz. Tezlash, tezlash. 25 milyon yuqa qolaman. Nechta perrajdeniyang? 14. 14, menda 15. Ha. Lekin senda. Lekin senda kuching ko'pda meni. Kuching ko'p bo'lsa to'xtang. Men sayt Snegovik bilan o'shaman. Hozir endi hozir keyingi lokatsiyaga kim birinchi o'tsa, o'sha g'olib bo'ladi, Saidim Zafar menimcha. Perrajdeniya bo'yicha kim yutadi va kuchlar bo'yicha kim yutadi hammasini videoni oxirida ozgina qoldi. Videoni tugatishimizga keyingi lokatsiyaga kim birinchi o'tsa o'sha g'olib bo'ladi. Avtogonki, davay, sniegovik. Tek oxirgi daqiqalar do'stlar, oxirgisi. Oxirgi minutlar qoldi, lekin hozir kuchim ko'p bo'lib ketsa, siqqat sayni zafarni o'tib keyingi lokatsiyaga o'tib ketib qolishi mumkin. Морозный перчатки. Bitaman deb o'ylaysan. Sen perrajdeniyang ko'p-ku. Perrajdeniyang ko'p-ku sen. Nechi berat degandingiz? Degandingiz? 308. 346. Let's go. Vay. Ba'zan 778 dan beraman. Madisiz. Let's go. Og'irgi. Personalni qo'l uzib ketadi deb o'ylayapman-da. Nega? Hasta bu klip qilaman-da. Clicker, clicker, avto clicker do'stlar. Tap, tapilka, tapilka. Hasta komut o'ynaysizmi? O'ynaysizmi? Nima? O'ynaysizmi? Nima u? Hamster Combat. Yo'q, o'ynamayman. Vaqt yo'q-ku. Nima? Vaqtim yo'q unaqa o'yinlar o'ynash. Telefonga-da? Yo'q. 375 kalik bitta ochamiz. Redki. Men ikkita ochaman. Nima deysiz? 438 sayni zo'r menga ana beryapti. 138 sayni ko'ramiz. 438. Ko'rsin. 350 millionga ozgina qoldi. 350 deb. 1 milliondan sayni zo'r menga 1 milliondan beryapti uni. Klik. Kritichski. 4 million beryapti menga. Men ba'zilarda 4 million, ba'zilarda 2 million. Yo'q. Endi 2 million. Ой, күчейіп кеттің. 1 миллиардке демала 1 миллиард. Күчейіп кеттің. 3 миллиардтан берілді. Күчейіп кеттің. Күчейіп кеттің. 1 миллиард менің проблемам.
problem emas undan. 1 million problem emas. Keketing. Hitlarni ko'rsating? Mana shunaqa ekan. Mezon sotdan deb o'ylayman. Va 1 milliardga qolsa o'zingizni zafar yitting o'ychi. Voy qanaq qilib. Voy do'stlar, oxirda zaydi zafar kuchayib ketdi. Oxirga Karol Snake bilan Karol Snake bilan. Yittingmi? Yitdimman. Yittingmi? Voy do'stlar. Hayır. Sizin Zafar King lokatsiya o'tib ketdi va biz qop ketdik. Eh. Yangi video ochaman. Ha, obichni. Ichibera ka obichni. Ha, do'stlar, Sizin Zafar menimcha yutdi bu lokatsiyadan o'tib ketdi. Biz bo'lsa ozgina qop ketdik. Ozgina emas. Anchagina qop ketdik, anchagina do'stlar. Yaxshi chopadigan, yaxshi chopadigan. Yaxshi ot chopadigan ot yaxshi chop ketdi. Mang bits. Tang tang tang. Bang bang bang. Yaxshi. Saydin Zafar yutdi. Saydin Zafarni kim yutadi deb yozgan bo'lsa, kommentda o'shalarning hammasiga omad kulib boqdi va Saydin Zafar bu klikerda yutdi. Qanday qilib bu darajaga yetishdingiz? Juda ham ko'p postingiz. Juda ham ko'p ekranni bosgani uchun Sizin Zafar yetib ketdi. Mendan ikki bor. Ha? Klik men neobichni. Ha, seni kliklaring o'sa, o'limning bosishlari neobichni. O'shaning uchun u ham o'tib ketdi dedi. Bo'ldi do'stlar, biz ham hozir 1 milliard pul yig'dik. Hozir eng katta varrakni o'tib ketishimiz kerak. Ha, o'tib ketyapmiz. Karol Snega bo'ldi. Undan o'tdik va biz ham keyingi lokatsiyaga yo'l olamiz do'stlar. Ikkinchi bo'ldik, lekin Sizin Zafarga yetib olamiz. U 2 barobar o'tib ketdi bizdan. Bo'lmasam do'stlar, videoni mana shu yerda yakunlaymiz. Videoda biz bilan qatnashgan Behruz Kingga Abdushir rahmat aytib qolaman. Sizin Zafar yutdi. Uni ham tabriklayman bu g'alaba bilan. Nima deymiz? Videoga like tugmagansini bosmagan bo'lsanglar bosib qo'yinglar. Video kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha bo'lmasam. Amen, xayr. Raqam o'z rekordlaringni yozib qo'yinglar. Nechinchi lokatsiyagacha va qancha pullaring borligini kommentariyaga yozib qolinglar. Bizlar bilan Zejo Games bo'ldi. Hammaga xayr. Add a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Yeah. Get a little bit of